birinci misol. Yuqoridan ikkilangan ko'paytmani chiqazib yuboramiz. Qanday qilib? Agar mana bu yer plus bo'ladigan bo'lsa, mana bu yer minus bo'ladi. Bir tomonni 16 ga ko'paytirib yuborib, buni u tomonga o'tkazib, ikkinchi misol. Mana bular 0 ga teng bo'lib ketadi. Ana endi qo'shib yuboradigan bo'lsak, uchinchi. Teskariga aylantirib chiqamiz. To'rtinchi. Xuddi oldingi misol kabi x y. Beshinchi. İkinci tenglemanı birinci yazamız. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, qadrli ustozlar. Yangi to'plam rukmdagi 37-chi videoyimizni boshlaymiz. Uni ham ikkita qismdan iborat qilamiz. Mavzuyimiz chiziqli bo'lmagan tenglamalar sistemasi haqida bo'ladi. Birinchi misol. Yuqoridan ikkilangan ko'paytmani chiqazib yuboramiz. Qanday qilib? X minus y ni kvadrati plus 2xy. Agar mana bu yer plus bo'ladigan bo'lsa, mana bu yer minus bo'ladi. Nega unday qilganimizning sababi pastdagi o'xshatish maqsadida shunday qildik. Belgilab olamiz. X minus y ni a deb, xy ni b deb belgilaymiz. U holda a kvadrat teng 0.15 b, a teng 0.25 b ga ega bo'lamiz. Endi o'rniga yuborib qo'ysak ham bo'ladi. A ning o'rniga 0.125 b yoki 4 dan 1 b deydigan bo'lsak, u holda kvadrati 16 dan 1 b kvadrat o'rniga qo'yapmiz, teng 2 dan 1 b. A ning qiymati 0.125 b ga teng. Bundan b kvadrat minus 8 b teng 0. Bu tomonni 16 ga ko'paytirib yuborib, buni u tomonga o'tkazib, buni kvadratlashtirishga chiqaramiz hozir. A teng 0.125 b. Demak, bundan b1 teng 0, b2 teng 8. A1 teng 0, a2 teng, mana bu yerga qo'yadigan bo'lsak, 2 bo'ladi. Mana endi birinchi hol. Demak, x minus y 0 ga, x y ham 0 ga teng bo'ladigan holatda x teng 0, y teng 0 ga ega bo'lamiz. Ikkinchi bo'lagida, ikkinchi qismida x minus y teng 8, x y teng 2 ni yechadigan bo'lsak, x teng y plus 8 pastga olib kelib qo'yamiz. X o'rniga y kvadrat plus 8 y minus 2 teng 0. Endi bu yerda ham yechim bor. Mana bu yerga olib kelib qo'yadigan bo'lsa, x ning qiymati ham bo'ladi. Mana bu yerda demak, ikkita yechim bor. Topadigan bo'lsak, x teng y plus 8, y ning birinchi ikkinchi qiymati minus 4 plus minus 3 ildizasi 2. Demak, mana bu yerda ham ildiz hosil bo'ladi bizda. Bizdan butun yechim so'ralyapti. Butun yechimi ular juftligi mana bitta ekanligini ko'rishimiz mumkin. İkinci misal. Demek, bana bir yerde y ni yukarı şu koklasak, yukarı minus 2'ye köpeydirip koşu varsak buladı. Ya ki, pasını minus 2'ye bölüp koşu varsak ham buladı. Yukarı minus 2'ye köpeydirip bulsak, hani indi koşu varamız. Koşu varsak bizde demek, hasılı buladı. Minus 16 taksın. X minus 1 teng. Mana bular 0 ga teng bo'lib ketadi. Buni yig'indisi minus 4. Bundan ildiz ostida x minus 1 teng 4. Kvadratga oshirib 1 ni bu tomonga o'tkazsak, x teng 17 degan javobga ega bo'lamiz. Endi bu yerda demak, x ni yo'qotish uchun yukarıya, demek bana bir de yazıp alaylık, minus 2'ye köpeytir vardık. Bana bunu ek okun topamız ikkalasını, yukarıya 2'ni köpeytiramız, peske minus 3'ü köpeytiramız, bu kaldı. Ana indi koş var adıgen bulsak, x de 0 geteyim bu gitadı, buna birden demek, minus 20 taksın. İldiz ostida y plus 4 dan 1 minus 8 ga teng bo'ladi. Bundan y plus 4 dan 1 ning qiymati
2 bütün 10'dan 5 teng bo'ladi. Y'ning qiymati 6 bo'ladi. Demak, bizda ikkalasini yig'indisini so'ragan ekan. X plus Y'ning qiymati 23 teng bo'ladi. Tushunchi. Mana shu tenglamalar sistemasidan X plus Y plus Z'ning qiymatini topishimiz kerak. Buning uchun teskariga aylantirib chiqamiz. Alohida alohida bo'lib chiqamiz. Bunaqasiga u holda. Endi qo'shib yoramiz hammasini. Qo'shib yorsak, chap tomon bilan chap tomon, o'ng tomon bilan o'ng tomonni qo'shadigan bo'lsak. Ikkiga bo'lib yoramiz. Tomon 2 ga bo'lsak. Ana endi e'tibor beringlar. Mana bu 1/x bilan 1/y ning o'rniga 3 dan 4 ni qo'yadigan bo'lsak, 1/z ning qiymati topiladi. 1/x bilan 1/z ning o'rniga 5 dan 6 ni olib qo'yadigan bo'lsak, 1/y bo'lib y ning qiymati topiladi va mana bu oxirgisidan x ning qiymati topiladi va natijada x, y, z larning qiymatlari quyidagicha bo'ladi. X teng 1, y teng 3, z teng 5 bo'ladi. O'rniga qo'yganimizdan keyin ularning yig'indisi 9 ga teng bo'ladi. 4-chi. Bu yerdan x plus y plus z ning qiymatini topish so'ralyapti. Qo'shib yoramiz hammasini xatma-xat. Bu holda bizda 2x y plus 2 xz plus 2 yz teng 38 bo'ladi. 2 ga bo'lib yoramiz. X y plus xz plus yz teng 19. Endi xuddi oldingi misol kabi x y hamda x z lar yig'indisi o'rniga 7 ni qo'ya oladigan bo'lsak, u holda bizda mana bunday sistema hosil bo'ladi. Y z ning qiymati 12 ga teng bo'ladi. Bularni qo'yib oladigan bo'lsak, x z ning qiymati 4 ga teng bo'ladi. Buni qo'yib oladigan bo'lsak, x y ning qiymati 3 ga teng bo'ladi. Mana bunday bo'ladi mana. Endi buni ko'paytirib olsak, x kvadrat, y kvadrat, z kvadrat teng 12 ni kvadrati. Bundan x, y, z ning qiymati plus minus 12 ga teng bo'ladi. Endi y, z ning o'rniga 12 ni qo'ysak, x birinchi, ikkinchi plus minus 1, y birinchi, ikkinchini topish uchun x, z ning o'rniga 4 qo'yib olsak, plus minus 3, z birinchi ikkinchini topish uchun shuni qo'yib oladigan bo'lsak, plus minus 4. Mana bu yerga qo'yib topdik mana bu qiymatlarini. Endi bizdan x plus y plus z qiymati so'ralyapti. Musbatlarni oladigan bo'lsak, demak 8 bo'ladi. Manfiylarni oladigan bo'lsak minus 8 bo'ladi. Natija plus minus 8 dan iborat bo'ladi. 5-chi. Mana shu sistema berilgan ekan, bu yerda ham yig'indi so'ralyapti. Endi yuqori ikkalasidan e'tibor beringlar. Bundan buni ayirib olsak ham bo'ladi. Bundan buni ayiradigan bo'lsak, x minus z teng minus 1 bo'ladi. Mana buni x, z teng 6 deb yozamiz. Nega ayirganimiz sababi y'ni yo'qotamiz. X va z'ga bog'liq mana tenglamalar sistemasi hosil bo'ldi. E'tibor beringlar. Ana endi yuqoridan x plus y teng 4 olib qo'yamiz. Endi mana bu ikkalasini yechadigan bo'lsak, demak x ning qiymati z minus 1, x to'ni yopib qo'yadigan bo'lsak, mana buni, demak, z minus 1 ko'paytirilgan z teng 6, x plus y teng 4. Ikkinchi tenglamani birinchi yozamiz. Z kvadrat minus z minus 6 teng 0. X teng z minus 1, y teng 4 minus x. Z'ni birinchi qiymati. Demak, ko'paytmasi minus 6 ga yig'indisi 1 ga teng bo'ladigan sonlar. Z'ni qiymatini mana bu yerga qo'ysak, x ni birinchi qiymati 2. Buni qo'yadigan bo'lsak, x ni ikkinchi qiymati minus 3 bo'ladi. Minus 2 ni qo'yadigan bo'lsak, endi y ni birinchi qiymati, x ni birinchi qiymatini qo'yadigan bo'lsak 2. Y ni ikkinchi qiymati mana buni qo'yadigan bo'lsak 7 bo'ladi. Endi bizda
x plus y plus z'ni qiymati so'ralyapti. Demak, birinchi yig'inni hisoblaydigan bo'lsak, 7 ga teng. Mana bu yerga e'tibor beringlar. Ikkinchi yig'inni hisoblaymiz. Ikkinchi yig'inni hisoblaydigan bo'lsak, 2 ga teng bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar. Aziz yoshlar, YouTube tarmog'ida tashkil qilingan Matematika Repetitor kanali sizga 5-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan mavzular, DTM tomonidan e'lon qilingan testlar yechimining oson va qulay usullari bo'yicha videolar tayyorladi. Bilimingizni mustahkamlash imkoniyatidan foydalaning va matematika o'qituvchisi Murodjon Xo'janiyozovdan saboq oling.